Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandaşlar. Bugun sanani aytib o'tamiz. 26 mart sanasi Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobusimiz mana posadka jarayoni boshlanmoqda. Xudo xolasa Toshkent shahari Qo'yliq vodiypetakka qo'yilmoqda. Bu yo'nalishimiz yuradi Toshkentdan prямой Оренбургга, Самара, Пенза, Рязан va Moskva Novoyasinskiy avtovokzalidan yuradi. Mana ko'rganlaringizdek Qo'yliq vodiypetakdan jo'nab ketamiz. O'zbekiston nomerda O'zbekiston tomonidan davlat tomonidan qo'yilgan UzAvto Trans avtobus xizmatlari har doim sizlarning xizmatingizda. Ekranda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Sog' salomat, Allohga omonat deb qolamiz.